Rashid aka, vaqtliroq keling, xo'p? O'zim bilaman, xo'pmi? Xayr. Bo'pti, ketdim. Hey, qo'shni Ziyoda opa. Ola beshotdami? Kecha ayrim kech keldi yana. Voy o'lmasa. Menimcha boshqasini topmagan, sizga buni aytmagan. Rus qiz bilan ko'rdim bitta restoranda. Opa, nega aldayverasiz? Yo'q-e. Bidir qilaverasiz. Ocham ham bor edi o'sha restoranda. Nima? Chak tomadi yoshim. Voy og'rib ketdi boshim. Yakka yagonam deganding-ku joyim. Chak tomadi yoshim. Voy og'rib ketdi boshim. Yakka yagonam oqar turdi sochim. Jon qo'shnim Asalxon singlim. Opa, shoddaman. Adashdimmi yoki men balkim? Voy bilmasam, opa. Avval zonda yurmasdi, ruschani ham bilmasdi. Birga borib ko'ramizmi restoranga? Xotin, rejalarimiz, pocha buzildi rejalarimiz. Tug'ilgan kuning gaplashgani borgan edik restoranga. Chak tomadi yoshim. Voy og'rib ketdi boshim. Yakka yagonam deganding-ku jonim. Chak tomadi yoshim. Voy og'rib ketdi boshim. Yakka yagonam oqartirding sochim. Birinchi o'zim. Men tabriklayman. Qilganingni hayajonlama faqat. Xo'p. Hozir kelsin, ko'rsatib qo'yamiz. Ha, ana kelishdi. Va nihoyat. Xotinjon, tug'ilgan kuningiz bilan. Kelin poshsha. Biza restoranga sizni tug'ilgan kuningizni nishonlashni gaplashgani borgandik, o'ynagan emas. Rasvo qildinglar hamma yoni. Biz sizlarga hech qachon xiyonat qilmaymiz. Joning Hech gul qachon. yoqdimi gul? Yo'qmi? Kim bu Natasha? Bumi? Bu menga emas. Kimga? Bunga. Sani so'rashyapti, gaplash. Natasha? Menga emas.